Ota-onani kim ko'p yig'latadi desa, eng ko'p yig'latuvchilar farzandlar deyilgan. Agar o'sha farzandga ota-ona haqida to'liq ma'lumot berilib, ota-ona kimligi va dunyo va oxiratda ota-onangga muhtoj bo'lishligini tushuntirsin. Agar birorta bola balog'at yoshiga yetgan, bu degani 13, 14, 15 mi, qonunga 18 balog'at yoshi hisoblanadi. Shariatimizda 12, 9, 13, 14, 15 yosh. Xullas aqlini tanigan bola. Agar shu ma'lumotni bering, otasi yo'q bo'lsa, uyda onasiga baqiradimi, gap qaytaradimi, xo'mrayadimi, do'q qiladimi? Bu ota borligida u muloyim mishiq bo'ladi. Agar shu ma'lumotni bilsa, farzandlar ota-ona ko'chib ketib, desa bo'ldi, uy senga qoldimi, kenja o'g'il, sen qaraysan deb qarab tashab berdi o'ylaysizmi? Talashadi. Tarbiyali farzandlar talashadi. Mana rolik chiqdi-ku, ikkita akaga sudlashyapti, sudga boryapti. Nima arizalaring deyapti. Uka akani yozyapti. Rolik qilishgan, balkim bo'lgan voqeadir. Sudyaga xat taqdim qilyapti, sudya o'qib, karax qatib qolyapti. Nimaga? Tarixda buni ariza olmagan qo'liga. U arizani ma'nosi shuki, arizam ma'nosi shundan iboratki, mazmun mohiyati, men akamni sudga beraman, chunki akam onamni uyimga olib borib qarashimga ruxsat bermayapti. Aka talashyapti, uka ham talashyapti. Tasavvur